Toshkent viloyati yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Ismoilovman. Sog'lig'ingiz yaxshimi? 9-may xotira va qadrlash bayrami bilan tabriklaymiz. Xotira va qadrlash bayrami bilan tabriklaymiz barchangiz. Esdalik uchun siz kichkinagina sovg'amiz bor. Xotira va qadrlash kuni bilan sizning g'alabangizdan tabriklaymiz. Bu nima desa bo'ladi? Bu bayram bar unutilmas bayram. Bayram eslatib turish maqsadida chon sharaf lentasi tarqatilyapti fuqarolarga. Xotira va qadrlash kuni bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda yurishingizdan so'raymiz. Tabriklaymiz boshqarmamiz nomidan eng iliq tilaklar siz uchun.